Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Xudo xolasa, navbatdagi obyektimizni tanishtirib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanigamiz. Navbatdagi obyektimiz uyni ichiga bo'lgan kichkinagina xona bo'ldi. Ko'rib turibsizlar, o'zi torgina bo'ldi, lekin hamma narsani joy-joyiga qo'yib sig'dirishga harakat qildik. U tonlarni kiyib olganimiz sababi Qashqadaryodaligimizni bilinglar degan maqsadda bir Qashqadaryochasiga bo'ladi bu videomiz. Qashqadaryoliklar layk bosib qo'llab turinglar. Xudo xolasa, chiroyli qilib обзор ni qilib beraman. Kimda qanday savollar bo'lsa, kommentariyaga bemalol yo'llab qolishinglar mumkin. Xonani размер lari, bo'yini Xudo xolasa tanishtirib o'taman. Yakkabog' tumanigamiz. Qaytarib o'taman. Xo'p. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layk bosmaganlar layk bosib, bizni поддержка qilib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lib turinglar, iltimos qilamiz. Sizlarni laykinglardan biz nima shijoatimiz oshib, mana shunday hammomlarda yana ham bir boshqacha proyektlarni to'xtamay sizlarga kerak bo'lsa ish jarayonlarini ham videoga olib ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Bunga necha yarashgan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yinglar bunga, kommentariy yozib qo'yasizlar. Xo'p, xonamiz декоративный panel mahsulotlaridan foydalanilgan, ko'rib turibsizlar. Xonamiz как положено bazalt утеплитель bilan полный утеплитель qilingan, issiqlikni ushlab qolishlik uchun. Bu yerlar tog'li zonalar ekan, sovuq kuchli bo'ladi dedi. Ko'ramiz, qani issiq qilib, hamma yo'g'ini, потолок ini, polini, devorlarini hamma yo'g'ini шумка qilib berdik, chiroyli holatda. Ancha-muncha tovushlarni ham qaytaradi. Tovushlar ham o'ziga yutadi tovushlarni ham. Декоративный panel bo'ylari 220 standartida 220 bo'ladi. Hammomlarga 220 qilingan. Xo'p, bunaqasiga 3 metr bo'lgan. Ha, bunaqasiga esa 1.30 bo'lgan размер i. Mana shu xonaga mana nimalar sig'dirganimizni hozir video davomida ko'rib borasizlar. Videoni o'tkazib yubormasdan ko'ringlar. Videoni har bitta daqiqasida sizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlar aytib o'tilishi, berib o'tilishi mumkin. Xo'p, mana shunday eshikdan kirganimizda o'ng tomonimizda mana shunday раковина и pastida mana shunday kir mashina, avtomat kir mashinamiz. Kir mashina ham mana ovoziga nechi? Pechat. Yangi kir mashina. Nimaga tashlab turaylik. Bitta to'n yechib turib обзор qilmasam. Mana. O to'nni ilib qo'ysanglar ham ko'taraveradi movishetga. Og'ir narsalarni ham. Yoniga yana 3 ta to'n sig'adi. Xo'p, bu tomonimizda mana shunday kir mashina, avtomat kir mashinamiz o'rnatilgan. Invertor motor, past kuchlanishga ham ishlaydi. DD motor. Sifatli, menimcha yaxshi yuvadi. Hali ishlatib ko'rmadik. Mana shunday holatda bo'lib turibdi. O'chirib qo'yapti. O'chirib qo'yamiz. Oynalarimiz ko'rib turibsizlar mana oh, sensorli oynalardan. Sensorlik 3 xil LED lampasi bor mana. 1 2 3. Sensorlik soatlarni ko'rsatib turadi. Oynamiz mana shu dushovoy zonani, dushovoy xonada bo'lganligi uchun mana обогрев bor oynamizdan olganmiz. Обогрев ni yoqib qo'yasizlar, oyna o'zini o'zi quritadi, parlanib ketsa. Par ushlamaydi degani bu. Xo'p, смеситель larimiz mana ko'rib turibsizlar. Раковина miz ko'rib turibsizlar. Раковина miz ham mana shunday chiroyli holatda kir mashinamiz ustiga tushdi. Endi savol bo'lishi mumkin-da, endi videoni ko'rib turib hamma har xil fikrda bo'ladi. Kir mashinani ustiga qo'yilmagan, kir mashinaga tegmay turibdi раковина. Sababi ertaga kir mashina ishlashi bor, ishlaganda vibratsiya berib ishlashi bor, раковина qimillatib yuborishi bor. Kir mashina buzilib qolsa buni chiqarish bor. Shuning uchun kir mashinani ustiga tushadigan раковина, lekin kir mashinani ustida turmaydi, devorga o'rnatiladi, osiladi devorga. Shunday holatda mana osib qo'yganmiz. Chiroyli holatda turibdi meni fikrimcha. Mana bu tomonimizga mana shunday bittali rozetka o'rnatib qo'yganmiz. Bu rozetkamiz vaqtinchalik mana oynani vilkasi suqilib turibdi. Boshqa payt fen suqib soch quritsa ham bo'ladi. Stakanchik tepasida yuz sochiq ilish uchun mana shunday kolso. Xonamiz torligini evaziga, xonamiz torligi uchun. Mana shunday bir narsalar bir-biriga judayam yaqin joylashgan. Hamma narsa bir-biriga judayam yaqin. Shuning uchun aybga buyurmaysizlar. Lekin mana shunday hamma yo'lni joy-joyiga qilib joylashga harakat qildik. Xo'p, polimiz yomon bo'lib ketishidan oldin ko'rsatib qo'yaylik. Endi oyog'imiz jicha changligi uchun yomon bo'lib ketyapti. 60 ga 60 матовый kafeldan foydalangan pollarimiz. Mana shunday 60 ga 60. Уклон i shunday 60 santimetrli trapga borib taqaladi. Bu tomonimiz tahorat oladigan zona bo'lgan. Tahorat oladigan zona. Endi suvimizni напор ini ko'rib qo'yasizlar. Endi ko'p yoqimman. Motor sug'urib qo'ydim, tovush chiqarmasligi uchun. Qaranglar, mana shu joyimiz уклон i juda ham kuchli olingan, balandroq уклон olingan. Tahoratxonani ichi unaqa chuqur emas, oyoqni yuvishga ham qulay qilingan. Уклон i baland olinishining sababi suv обратно orqaga sachramaydi. Mana ko'rishinglar ham mumkin. Обратный suv orqaga sachramaydi. Shuni hisobidan уклон ini ko'proq oldik. Sovun qo'yadiganimiz. Mana bu yerimizda oyoq sochiq uchun колесо, bu tomonimizda tepasida filtr. Ko'rib turibsizlar, filtr ham tahorat oladigan joyda tepasida. Filtrni mabodo alishtirmoqchi bo'lsa, mana bu kranni yopadi. Hamma yoq o'chadi, suv to'xtaydi. Bemalol yechadi. Bundan oqqan suv mana tahorat oladigan joyda ichiga tushib, kanalizatsiyaga oqib ketadi. Hamma yoq chelak-pelak qo'yib, tagiga boshqa qilib, satil qo'yib yurmaydi. Mana shunday holatda bo'lgan. Тёплый polimiz ham mana shu burchakka sig'dirdik. Epladik buni ham. Oson bo'lmadi, epladik. Mana shu burchakka sig'dirdik mana. Тёплый polimiz mana shu xonamizni ikkiga bo'lganmiz, mana ikkiga. Sababi bu yerda tok juda ham past ekan, juda juda past ekan tok. Lekin effekti yaxshi bo'lyapti. Mana isitib beryapti. Ikkiga bo'lishimiz sababi ham shu. Quvvat past, tok past. Shuning uchun kichkina joy bo'lsa ham ikkiga bo'lib qo'ydikda, kamroq шланг ga, kamroq тёплый pol turba tashladik, isishi tezlashadi. Mana shunday holatda ko'rinib bo'lib turibdi. Тёплый polimizni ichiga антимороз quydik. -35 gradusga ham chidab beradi. Xudo xolasa muzlamaydi. Xo'p, 80 talik Aristonimiz mana to'la holatda turibdi. 80 litrlik Ariston. Xo'p, mana shunday holatda контроль kranlarimiz joylashgan. Контроль kranlarimiz, bilasizlar, шланг alarda yo Aristonda bir аварийный holat bo'lsa, hamma joyda o'chirib yurish shart emasda, mana shu narsa shunday buraladi, o'chadi. O'chgandan keyin bemalol bir remont qiladigan bo'lsa, remontini qilsa bo'ladi. Avtomat motorimiz ham mana shu burchakka joyladik. Endi mana shu burchakda bag'ri keng bo'ldi. Katta joy ekan, kichkina ko'ringani bilan hamma yoq sig'di. Avtomat motorimiz mana ko'rib turibsizlar, сухой motor bo'lgan. Bochkadan suv tortib beradi. Suv bochkada yo'q paytda 5-6 daqiqa ishlaydida o'chadi. Avtomatik o'zini o'zi himoya qiladi. Managa nimaga bu xunugini chiqarib bakalashga kiydirib qo'yding desanglar, Qashqadaryodan Yakkabog'dan mana shu tent tagiga tushadigan haligi rezina крышка sini topolmadik. Savdogarlar, bir qashqadaryolik, yakkabog'lik savdogarlar ko'rayotgan bo'lsa, olib kelib qo'yinglar, qiynalmaymiz. Xullas, крышка sini topolmadikda, suv tegmasligi uchun mana shunday bakalashgani fenda chiroyli qilib eritib, крышка yasab turib, mana shu yerga qo'yib qo'ydik. Xavfsizlik uchun albatta. Endi sizlarga ko'rsatib o'tadigan narsalarim bu tomonda menimcha qolmadi shekilli. Menimcha qolmadi. Shunday. Bu yog'imizda mana shunday сушилка и tagida вешалка. Joyimiz torligi uchun bitta o'q bilan ikkita quyon deydimi? Xuddi shunday qildik. Ham sochiq iladi, ham kiyim, to'nlarni ilib qo'ysa bo'laveradi. Mana shu holatda bo'lib turibdi. Eshigimiz 70 ga 180 размер dagi eshik bo'lgan. 70 ga 180 mana shunday holatda turibdi. Xo'p, devorlarimizni aytib o'tganimdek декоративный панель. Mana bu yerimizga tepaga вытяжка qo'yganmiz. Ancha-muncha parni havoni tortib ketishligi uchun. Вытяжка miz mana ключ orqali, ключ imiz esa tashqarida, ключ orqali yonib, yoqib o'chirsa bo'ladi. Xohlaganda yoqasiz, xohlaganda o'chirasiz. Свет ga ulangan emas. Xohlaganda yoqiladi, xohlaganda o'chiriladi. Душевой imiz, душевой стойка miz. Kimlardir душевой, kimlardir душевой стойка deydi. Mana shunday holatda mana нержавейка li chiroyli chiroyli holatda umri uzoq латунь materiali. Mana shundan qo'yib berganmiz. 60 santimetrli trapimiz. Suv ketishi oson bo'lishligi uchun mana 60 santimetrli trap o'rnatilgan. Mana bu yerimizga mana sovun qo'ygich qo'yib qo'yganmiz. Bir yuziga shampun mampun surtib olsa, qidirib yurmaydida, osongina topadi mana. Sovun qo'ygich. Bu tomonimizga, burchagimizga mana shunday sovun, shampun qo'yish uchun mana shunday polkamizni qo'yib qo'yganmiz. Ajoyib holatda turibdi meni fikrimcha. Xo'p, потолок larimiz Dekor Plus'dan bo'lgan ikkita герметичный lampalarimizdan o'rnatib qo'yganmiz. Hurmatli obunachilar, menimcha hamma yo'q tanishtirib o'tdim. Butun O'zbekiston bo'ylab, respublika bo'ylab, qo'shni davlatlarga ham xizmat ko'rsataveramiz qo'ldan kelgancha. Kimda qanday savollar bo'lsa, kommentariyaga bemalol yozib qoldirishinglar mumkin. Respublika bo'ylab, butun respublika O'zbekiston bo'ylab usta xizmatimiz bor. Qo'shni davlatlarga ham kelishilgan holda xizmat ko'rsataveramiz. Telefon nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Menimcha hamma joyni tanishtirib o'tdim. Videomizda xato kamchiliklar uchun uzr so'rab qolamiz. Bu xona, bu hammomimiz uyni ichiga bo'lgan. Uyni ichkarisiga, endi tashqari qorong'iligi uchun tashqarini ko'rsata olmayman. Tashqari qorong'i. Электрический tomonidan o'zi avtomatlar qo'yib ketganmiz. Xudo xolasa, xavfsizlik tomonidan hammasi qilingan. Yevro montaj bo'lgan elektrikalarimiz ham прямой borib ulanadi, прямой avtomatdan olinadi. Xavfsizlik tomonini o'ylaganmiz. Xudo xolasa, chiroyli holatda bo'ldi deb o'ylayman. Layklarni doimgidek bosib, videoni mana shunday hammom qildiraman yoki uy ichiga dushovoy qildirmoqchiman degan aka, uka, opa, singillarga максимальный darajada jo'natib qo'yasizlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan men, Muhammad Yusuf Mamatqulov bo'ldi. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar.